Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan yashil makon umummilliy loyihasi asosida mamlakatimizda yashil makonlarni kengaytirish, o'lkamizning yashillik darajasini 8%dan 30%ga yetkazish, shu orqali ona tabiatni asrash, uning barqarorligini ta'minlash maqsad qilingan. Yangi bozor tumanida ushbu loyiha doirasida ko'chat o'tkazish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz obodligi ko'chalarimiz ko'rki, xonadonlarimiz fayzini oshirish, unda keng jamoatchilik ishtirokini ta'minlashda yashil makon umummilliy loyihasining ahamiyati katta. Joylarda olib borilayotgan keng ko'lamdagi xayrli ishlar kelgusida hududlarning obodligi, ko'rkamligiga munosib hissa qo'shadi. Shuningdek, ko'chat ekib bog' yaratish, tabiatni asrash, ekologik musaffolikni ta'minlashga ham ko'mak berishi bilan ahamiyatlidir. Yangi bozor tumanida o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Jo'rabek Rahimov, ekologlar, nuroniylar va yoshlar ishtirok etishdi. Har bir ko'chatni hududning tuproq va iqlim sharoitidan kelib chiqib tanlash, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirish zarurligi ta'kidlandi. Ezgu niyatlar bilan ko'chatlar o'tkazildi. Viloyatimizning barcha mahallalari, ya'ni 531 ta mahallasida bugun umumxalq xayriya hashari doirasida obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari keng quloch yozgan bo'lsa, aynan Yangi bozor tumanining Do'stlik mahallasida mavjud bo'lgan bir necha yillardan beri qarovsiz qolgan mazkur 16 gektar hududda Yangi O'zbekiston bog'ini barpo etishga kirishildi. Va bugun mana shu yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish jarayonida o'tkazilgan ko'rgazmali seminar ishtirokchilar bugun bog'ga ilk ko'chatlarni o'tkazishdi. Bu jarayonda esa yoshlar faol ishtirok etishmoqda. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Bugun tumanimizda 16 gektarlik yashil bog' barpo etilmoqda va ushbu yashil makon umummilliy loyihasida bugun tumanimizning nafaqat barcha yoshlar yetakchilari, balki ko'ngilli yoshlar ham faol ishtirok etmoqda. O'ylaymizki, ushbu barpo etilayotgan yashil bog' kelajakda tumanimizning so'lim ko'chalaridan biriga aylanadi degan umiddamiz. Yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha Yangi bozor tumanida 833200 tub daraxt ekish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda 300 mingga yaqin daraxt ekilgan. Buning daraxtlarni ekishimizni maqsadi yashil makonni rivojlantirish, daraxtlarni parvarishlash, sug'orish tizimlarini yaxshilab, agrotexnik tadbirlarni vaqtida o'tkazib, platformalarga kiritilib, shularni ta'minlash rejalashtirganmiz. Bilamiz, viloyatimiz Orol bo'yi hududida joylashgan, ekologik muvozanatni barqarorligi biz uchun juda muhim. Shu maqsadda ko'chat ekish, yangi bog'lar yaratish maqsad qilib olingan. Hozirgi kunda ko'chatlarning turli yapon sapurasi, qayrag'och, yasin daraxtlarini ko'paytirib, yashil bog'lar tashkil qilmoqdamiz. Ma'lumot o'rnida joriy yilda viloyatimizda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 14 million tubdan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Shundan 9 million dona ko'chat bahor mavsumida o'tkaziladi.